So'nggi yangiliklardan bexabar qolib ketmanglar, o'rtoqlar. Двойка ni bitta ko'rsatib yuboraman sizlarga. O'rtoqlar, vachchat. Mana buni qaranglar endi. Materiallarni qaranglar. Voy, sifati bo'ladi. Законный bo'ladi. Mana bularni qaranglar. Yoqalari ham zo'r. Lining firmasi. Ko'chmaydi. Mana bular ham zo'r razmerlari. Hammasi чёткий Chinaniki. Shtonlari ham вообще zo'r. Mana. Ranglari ham вообще chiroyli. Lining o'ziniki. Bu ham zo'r. Bu ham zo'r. Cho'ntaklari ham замок li, mana bulari ham вообще zo'r. Bularni bilasizlar narxlarini. Orqali kelsanglar, sizlarga 350 ming so'm qilib beraman. А так bizada bozorda 480 ming so'm, 450 ming so'm sotyapmiz, o'rtoqlar. Shoshilamiz. Bu bunaqa качество lilar juda ko'p emas, lekin bular o'zi yog'ini o'zida ham kamroq. Kerak bo'lsa kelaverasizlar. Manzilimizni bilasizlar. Abu Saxiy Center, ikkinchi etaj, B20, Fiorenti Milano do'koni. Allohga omonatsizlar. Alloh rozi bo'lsin hammamizdan. Salomat bo'linglar.